sabr qilgan sahardan shomga, qorni to'ygan bir-birdan nonga, ro'za tutgan har bir insonga jannat ism bergin Allohim. Har bir so'zi sening zikringdan, najot topgan sening ismingdan, rozi bo'lgan har bir kuningdan shukr borga jannat ber Alloh. Tavakkulda barchadan o'tgan, yomon amal gunohdan qo'rqqan, har tun Rasulullohni kutgan, tushlariga nur ber Allohim. Ibodatda bo'lgan tunlari, namoz bilan otsa tonglari, to'ymay qolsa gar ko'ngillari, jannatingdan xilvat ber Alloh. Ilming bilan charog'on imom, orzu qilgan barcha musulmon, duolarga so'ralgan makon, jannatingdan joy bergin Alloh.